Muslimun Uz. Qadimda bir podshohni huzuriga kirishganlarida podshohga bir zargar shundayam bir chiroyli toj yasab beribdiki, insonlar ko'rsa qoyil qolar ekan. Tojni olib kelib boshiga kiydirganda atrofda turganlar hammalari tasanno aytibdi zargarga. Bunaqa toj birov yasamagan, bunaqa go'zallik yo'q. Chaqiringlar, mukofot beringlar deb unga sallamnolar aytib, mukofotlar berib shunaqa qilganda o'sha davrida turgan ulamolardan, shayxlardan biri yig'labdilar. Aytibdiki, nega yig'layapsiz? Sizlar toj yasagan zargarni maqtayapsizlar. Lekin tojni tagida turgan kallani yaratgan Allohni eslamayapsizlar. Bu tojdan ham ko'ra murakkabroq narsani yaratgan Alloh bor. Allohga ham shunaqa hamd aytinglar. Allohga ham mana shunaqa shukrona bildiringlar. Mana bu mu'minni ishi azizlar. Hamma narsada tafakkur qiladi, tadabbur qiladi. Muslimun o'z